بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugungi navbatdan tashqari suhbatimiz bizga qishlog'imizga mehmonlar kelgan. Hani mehmonlarimiz bilan tur uyushtiryapmiz. Ya'ni sayohat. Qishlog'imizni reklama qilyapman. Turizmni jalb qilmoqchimiz. Xo'p, bu avval ko'rsatganimizdek qishlog'imizni ikkinchi suvini boshqa tomonidan ko'rinishi bu mana. O'sha uzoqdan suv keladi. Bu eng katta suvimiz. Bu ikkala suv bizni uy bilan bu suvni ma'lum bir kilometr, ikki kilometrda birlashadi. Birlashib juda katta bo'ladi. Nasib qilsa unga ham borib ko'rsatamiz. Alloh nasib qilsa. Hozircha bu hamsafarlarimiz Toshkentdan yaqin ukalarimiz ziyoratga kelishibdi. Bular bilan karkidon sho'rvasini ichdik hozir. Qanaqaligini endi bular o'zlari aytishadi. Qanaqa ekan sho'rva? Zo'r ekan. Juda ham mazali. Rost, lekin o'sha sho'ramiz ajoyib. O'zimiz ham boshqa joylarda ko'rganda bu bizniki boshqacharoq o'zimizga tuyuladi. Alhamdulillah. Xo'p, bu holat hozir endi bir ilmiy suhbatdan ko'ra o'zimizni qishlog'imizga kelganda bu ham bir esdalik bo'lsin, ko'rishib yaqinlarimiz bilan xabarlashib mehmonga keladiganlar bo'lsa chaqirish uchun bunaqa jonli efirlarni qilyapmiz. Savol javoblar bo'lsa ora orada gaplashib ketaveramiz. Xo'p, inshaalloh birodarchilik suhbatlari bular. Traktor kelyapti. Bismillah. Traktor. Xo'p, bizda mana shu daraxtni nomini nima deydi buni? Ko'ktaray deydi. Ko'ktaray deydi. Juda ko'p. Shu suvlarni bo'yiga ekiladi. Suvli joyda bo'ladi bu ko'ktaraylarimiz. Kesib olsa yonidan chiqib yana kattalardan kesilgan. Mana qancha bir qanchasi kesilgan, tunka qilib yana yonidan chiqaveradi. 5-10 yilda yana uyga ishlatilaveradi. Xo'p. Terrazorlar, ha. Mana aholilar suvga kichkina yo'lchalarni qilib qo'yishgan. Mana keladi. Kelib suvdan olib, ichib shundan foydalaniladi. Haqiqatda bizning joylarimiz ajoyib joylar, ya'ni ochilmagan qo'riq degandik. Toshkentlarda juda ko'p odamlar o'sha dachalarni qidirishib, burchumullarga, boshqa joyga borishadi. Yaxshi joylar burchumullarda ham. Lekin bizni joylarimiz burchumullalardan qolishmaydi. To'g'rirog'i bizniki undan ko'ra yaxshiroq deb o'ylaymiz endi biz tug'ilgan joy bo'lgani uchun. Mana suvni bo'yiga keldik. Suvni oldiga keldik. Mana suv. Mana shu suvlarimiz. Kecha men mana bizni bog'imiz. Shu joydan jonli efir qilgan edim 1-2 kun oldin. Narigi tomondan kelgan edik. Bu tomon, bugun bu tomondan keldik. Shu savol javoblarimizga yo'l-yo'lakay to'xtalishimiz mumkin. Savol javoblar rukunlarimizga. Alhamdulillahi robbil alamin. Ba'zi xushxabarlarni berib qo'yay. Ba'zi odamlar avvalam aytgan edik. Ba'zi odamlarning qilgan faoliyatlari, tuhmat ma'nosidagi faoliyatlari 100% isbotlandi. Biz aytgan, biz mana shunaqa odamlar bular degan odamlar o'zlarini rasman isbotlashdi. Mana biz mana shunaqa odammiz deyishdi. Uzr so'rashlik kerak emas ularga bizga. Lekin alhamdulillahi robbil alamin, bu xursandchilik. Alloh nasib qilsa, ular dunyoni o'zida xorlikni, oxiratda savol javobni kutib turishibdi. Xo'p, mana bu soy suvimizning oldidan chiqqan yana bitta blok.
Mana shunaqa buloqlardan ko'payadi suvlarimiz mana. Mana shu buloqlardan ko'payib suvimizga qo'shilib katta suv bo'ladi. Savollar bo'lsa gaplashaveramiz. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Baxtiyor Usmonov degan birodarimiz so'rayaptilar. Ustoz, ayol kishi har kuni g'usl qilishga to'g'ri kelsa, sochini yuvadimi yoki mas tortib qo'ysa bo'ladimi? Rahmat, debdilar. Ayol kishi sochini o'rib olsa, mana bitta qilib o'rib olsa, boshining asliga, ya'ni tagiga suv yetkizsa kifoya. Qolgan sochni mas tortmaydi, sochni yuvish shart emas. Uzun soch bo'lsa yuvish shart bo'lmaydi. Faqat o'rgan bo'lishi sharti bor. O'sha shart bilan ayol kishi sochini chiqqan joyini, boshi o'zini ho'llashligi bilan kifoya qiladi. Hammasini yuvish shart emas. G'usulga tegishli savol ekan. Ko'kterakni shu kunlarda ko'chatlari kamyob bo'lgani uchun narxi qimmat deyaptilar. Bizda unaqa qimmat emas. Ko'kteraklar unaqa qimmat emas. Ko'kteraklarning bitta xususiyati qattiqi bo'ladi, keyin buralib ketadi. Bundan pol qilishlik juda qiynaydi. Bizda juda qimmat emas. Keyin ko'p bizda. Ko'kterak ko'p-a? Bizda ko'p, topsa bo'ladi. Kerak bo'lsa kelishsa Karkidondan olib ketsa bo'ladi. Choyxona qilib olishyapti shunaqa. Usmon Hayit degan birodarimiz ikkita savolim bor debdilar. Birinchisi, kasallik yuqadimi? Kasallikni yuqishi to'g'risida dalillarni hammasini o'rgansangiz, ba'zi hadislar bor, kasallik yuqmaydi degan hadis. Yana ba'zi hadislar bor, vabo tarqagan joydan chiqmanglar, vabo tarqagan joyga kirmanglar degan hadis. Bularni hammasini jamlagan ulamolar aytadiki, kasallik aqida ma'nosida yuqmaydi. Lekin taqdirdan taqdirga qochish ma'nosida mikroblarni bir joydan ikkinchi joyga ko'chish to'g'risida tibbiyotni mana shu hadislarga ko'ra olish bor, asosi bor. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu Xamisda Alloh alam vafot topganlar, vabo tarqagan shaharda vafot topganlar. O'sha undan chiqib ketmasdan o'sha yerda qolib vafot topganlar. Chunki karantin degan narsa mana shu hadisga ko'ra joriy qilingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, vabo tarqagan joyga kirmanglar, vabo tarqagan joydan chiqmanglar deganlar. Bu karantin degani bu. 1400 yil oldin islomni qaloq deyotgan odamlarning ota bobolari oyoqlariga lattadan shippak taqib yurganda islom ulamolari karantinni joriy qilishgan. Ya'ni o'sha mikroblar tashuvchi vazifasini o'tishi mumkinligini aytishgan. Ibn Sino eng birinchi mikroblarning jonli ekanligini laboratoriyasida, o'zini madaniy laboratoriyasida isbotlagan. Mikroblar jonli, jonzotlar ekanligini. Aqida ma'nosida bo'lsa, Alloh xohlasa yuqadi, ya'ni Allohning yuqtirishi bilan yuqadi degan tushuncha bor. Aqidamizda kasallik yuqmaydi deymiz. Lekin kasallik yuqadigan joyga bormaymiz. Alloh xohlasa yuqishi mumkin o'sha narsa deymiz. Bunga o'xshagan mana Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni bir safariga ketayotgan paytlarida bir qishloqda vabo tarqaganligi to'g'risida xabar chiqadi. Shunda Hazrat Umar kirmasligini aytadilar. Ubaydatul Jarroh aytadilarki, anafirru min qadarillah deydi. Allohning qadaridan qochamizmi? Nima kiravermaymizmi vabo nima bo'pti? Allohning qadariku, yo'ldan qochamizmi deganda Hazrat Umar aytganlarki, sendan boshqa odam aytsa bo'lardi shu gapni. Noto'g'ri gapiryapsan. Nam nafirru min qadarillahi ila qadarillah deganlar. Ha, Allohning qadaridan Allohning qadariga qochamiz deganlar. Kirish ham Allohning qadari edi, biz tanlagan qadar bo'lardi. Unga kirmasak ham Allohning qadari bo'ladi. Bizga payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Aqidamizga kasallik yuqmaydi dedilar. Buni aqidamiz, ishonamiz buni. Lekin vabo bor joyga kirma deganlari karantin ma'nosida. Kirma deganlari u bizni javohirlarimizga buyruq. Amalda unga kirmaymiz. Biz aqida bilan amalni jamlagan ummatmiz. Shuni esdan chiqarmaslik kerak. Bir odam kelib
o'sha tuyasiga kasallik yuqqanligini aytadi payg'ambar alayhissalomga. Yuq desa kasallik yuqmaydi deydilar. Va aytadilarki, eng birinchi tuyaga qattan yuqdi deydilar. Eng birinchi kasal bo'lgan tuya, eng birinchi kasal bo'lgan tuyaga kimdan yuqdi? Deydilar, mantiq asosida, silsilaning boshida Allohning foil ekanligi kelib chiqadi. Qaytaraman, mantiqning silsilasi asosida, silsilaning boshida, ya'ni Alloh subhanahu va taoloning irodasi g'olibligi kelib chiqadi. Mana shu aqida, biz aqidada, tushunchada dahriylardan ustun ekanligimizga mana shu tushunchalarimiz asos bo'lgan. Shu tushunchalarimiz asos bo'lgan. Kasallik yuqmaydi, lekin kasallik mikroblari tarqalishi mumkin bo'lgan joylarga kirmaymiz. Xo'p, ikkinchi savollari, g'usl qilgan so'ng biror yerini yummagan bo'lsa va uni biror soatdan keyin bo'lsa nima qilish kerak debdilar. G'usl qilgan odam g'usl suvi tegmagan joyi bo'lsa, o'sha joyi o'ziga qo'lni hullab turib namni tegizib qo'ysa bo'ldi, kifoya. O'sha g'uslda isobat vojib bo'ladi. Tahoratda isolat vojib. Isobat degani suvni yetkazib qo'yish. G'usl qilmoqchi bo'lgan odam suvni yetkazsa bo'ldi, suv teksa bo'ldi unga. Tahoratda suv oqish kerak. Yuvish kerak bo'lgan joydan suv nam ozgina harakat qilish kerak. O'sha tahoratni shartlaridan. G'uslda suv tegmagan joyga qo'l bilan ho'llab qo'yishlik kifoya bo'ladi. Muhammad Ayyub Fayzulloh degan birodarimiz ahli ilm zotlardan. Alloh subhanahu va taolo bu kishini umrlarini uzoq qilsin. Ummatga, musulmonlarga qilayotgan xizmatlarini ziyoda qilsin. Toshkentdan qaytyapmiz debdilar. Bugun yetta shertda shotdamiz. Ertaga Alloh nasib qilsa Qo'qonga bormoqchimiz, Qo'qon tomonlarga. Hazrat kirsangiz mehmon qilamiz inshaalloh. Toshkentdan qaytishingizda shunday yo'lni yuzidamiz. Muhammad Ali Ravshanov debdilar. Ustoz, ayol kishining sochini uzunligi qancha uzun bo'lish kerak mask qilish uchun debdilar. Sochga mask qilinmaydi. Sochni yuvmaslik uchun o'rishlikka qo'l kiradigan, ya'ni o'rsa bo'ladigan bir tutam soch bo'lsa bo'ldi. Ustoz, jiyanim dadasi bilan bitta do'konda ishlaydi. Jiyanim zakotni dadasidan so'ramasdan bersa bo'ladi debdilar. Balog'atga yetgan odamning mulki o'ziniki. Shu mavzuni ham alohida suhbat qilishimiz kerak ekan. Bizda o'zbek mentalitetida ota-onani qaramog'ida turgan bolalar, balog'atga yetgan bolalar mulk hosil qila olmaydi degan tushuncha bor va ayollar, ayollarning mulkiga tajovuz qiladigan erkaklar ham bor. Ayol kishi o'zi mehnat qiladimi yoki meros oladimi, mahr oladimi, nima qilishdan qat'iy nazar pul topgan bo'lsa, uning pulini erkak undan beruxsat olishi mumkin emas. Ayolning mulkini ayol o'zi ishlatadi. Ayol zakot berishga haqqi bor, tijorat qilishga haqqi bor, kasb hunar qildirishga haqqi bor, pulini xohlagandek ishlatishga haqqi bor. Xohlasa otasiga, xohlasa onasiga, xohlasa o'g'liga berishga haqqi bor. Erdan o'zining mulkini qayoqqa ishlatishlikni, tasarruf qilishlikni so'rashga majbur emas. Ko'p erkaklar xotin meniki, puli ham meniki deb o'ylar ekan. Unaqa emas. Xotin siziki, puli siziki emas. Shuni to'g'ri tushunish kerak. Xotinning mulkini o'zlashtirmaslik kerak. Xotinning mulkiga ko'z olaytirmaslik kerak. Shu bilan birga xotin ham haddidan oshmaslik kerak. Bu shar'iy qoidalar, lekin oilaning bir maromda yaxshi saviyada davom etishligi uchun ayol kishi ham o'zining boyligidan, pulidan faxrlanmaslik kerak. Eridan ruxsat so'rab uning mehrini, muhabbatini qozonishga urinish kerak. Bu ham yaxshilik. Xuddi shuning singari ota bilan farzand o'rtasida ham munosabat shu. O'g'il balog'at ketgandan keyin mulkiga o'zi 100% haqli. Otasidan so'ramasdan halol yo'lga sarflashlikka haqqi bor, lekin ota-onasidan so'rab qo'yishligi oiladagi ota-onaning hurmatiga, ularni ehtiromiga sabab bo'ladigan ish bo'lganligi uchun buni yaxshi amal deb aytiladi. Qishlog'imizning go'zal joylaridan davom etyapmiz. Mehmonlarimiz menga qarab o'tirishib, qayerga yurishni bilmay.
Kayak kıyıramız şimdi. Yani kaytamız mı? Buna kaç yol ya? Ha? Ha bol. Kettik. Çarşamba yaptılar mı? Yaşlı mı? Bu suda içiyle. İçerdi gel. Ben şimdi canlı efir boşla vardım. Savalı cevaplarımız. Bu kasa savalı cevap kötü uğramız. Mamat Sadullah degan birodarimiz qora aka g'usul qilayotganda kindikning ichiga qo'l bar panjalarini tekkizis vojibmi debdilar. G'usul haqida faqat siz savol beryapsiz shekilli. To'g'ri. Baromis deydi. Insonning tanasida suv shunday ustidan quysa yetib borishi ehtimoli kamroq bo'lgan joylarga suv yetkizib qo'yishlik vojib. Bu bo'g'inlar orasi shu kindikni ichiga suv yetkazib qo'yish, shu suv o'zidan o'zi yetib borishi mumkin, yetib bormaydigan joylarga suvni yetkazib qo'yishlik kerak. Chunki g'usulda tirnoq qadar, igna uchi qadar joy hul bo'lmay qolsa, suv yetmay qolsa g'usul bo'lmaydi. Sochni ham hattoki bir dona sochga suv tegmay qolsa g'usul bo'lmaydi. Shuning uchun Hazrati Ali radhiyallohu anhu ni gaplari bor. Men sochim bilan dushmanimni qirgani singari munosabat qilaman, sochimni qiraman deganlar. Ya'ni sochlari o'ta qalin bo'lgan, keyin o'zlari o'ta qaynoq kishi bo'lganlar. Qaynoq deganda shu ayollarga xohishlari kuchli inson bo'lganlar, ko'p g'usulga ehtiyojlari tushgan. Farzandlari to'g'risida juda ko'p rivoyatlar ko'p. Bir qancha farzand ko'rganlar. Shu zot o'sha sochimni qiraman deganlari o'sha suv muammo bo'ladigan o'rinlarda soch qalin bo'lgan, ikkita sochchi o'rtasiga suv yetmay qolsa g'usul bo'lmaydi. Shuning uchun sochchi qirib yurganlar. Xo'p, albatta shunaqa joylarga suv yetkazish kerak. Bekzod Azimov degan birodarimiz qibla tomonida tosh oyna bo'lsa, unga qarab namoz o'qisa bo'ladimi debdilar. Tosh oynada o'zingizni aksingiz ko'rinib tursa, namoz o'qishlik makruh. Ustiga bir narsa yopib qo'yish kerak. Namozda ro'baroyingizda sizni chalg'itadigan va aksingizni ko'rsatadigan narsalar bo'lmagani afzal. Makruh bo'ladi. Endi ba'zi xonadonlarga kirsangiz shunaqa bo'lib qolsa iloji yo'q bo'ladi. Unaqa iloji yo'q o'rinlarda majbur o'qisangiz bo'ladi. Agar so'rash, bir narsa ustiga tashlab qo'yish so'rashlik noqulay bo'lsa, noqulay bo'lmasa so'rab ustiga narsa tashlab qo'yish kerak. Ali degan birodarimiz. Ustoz soqolni qirib olish harom amalmi, makruh amalmi? Harom bilan makruhning qanday farqlanadi debdilar. Soqolni vojib deganlar fuqaholarning nazdida qirish harom amal. Soqolni mustahab degan ulamolar nazdida qirish muboh amal. Vojib deganlar hanafiylar, bizni hanafiy ulamolarimiz. Vojib emas degan ulamolar shofiylar. Ular soqol to'g'risida yengil olishgan. Harom bilan makruhni farqi harom qat'iy dalil bilan sobit bo'ladi. Ya'ni oyatda aniq, ochiq, oydin kelgan dalolat bo'lish kerak va yoki hadislarda mutawatir sanatga ega bo'lgan hadislar bo'lish kerak. O'sha bilan harom sobit bo'ladi. Agar dalolati, ma'nosi qat'iy, ochiq, oydin bo'lsa-yu, rivoyati ohod bo'lsa, u makruh ifodasini beradi. Bizda mana makruhi tahrimiy bor, makruhi tanzihiy bor. Bu yoqqa qaraymiz. Makruhi tanzihiy bor. Makruhi tahrimiy haromga yaqin makruh degani. Makruhi tanzihiy yengil makruh. Uni misoli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir qo'llarida tilla, bir qo'llarida ipakni olib, hadani haromani ala zukuri ummati deganlar. Mana bu ikkitasi meni ummatlarimga harom deganlar. Jumla aniq. Nimagadir burib yuboradigan ma'nosini ikkinchi, uchinchi ma'nosi yo'q. Harom deb turibdilar. Lekin hadisning rivoyati ohod. O'shaning uchun bizda hanafiylarda tilla va
harir kiyimler erkekler için makruhu tahrimi. Haram deyişliğimiz için delil kuvveti ahattan mutavatırge çıkış gerek. Deydi bizi usulümüz, bizi kaydı usulümüz. Makruhu tenzihige bir kişi tikka turup su içti. Peygamber aleyhisselatü vesselam imkanı yoksa kusu var dediler. Uşa delil ahad delil ve ondan taşkarı kaytarık haram ifadesi bilen kime yaptı? Şunun için onu makruhu tenzihi deyişedi. Haram bo'lsa Alloh taolo Qur'onda açık aydın aytayotgan ayetler. Hurrimat aleykum ummahatukum. Sizlerge onaylar haram kılındı. Bu ihtilaf kılı bo'lmaydigan haram. Çünkü ayette kelyapti. Ondan taşkarı haram lafzı bilen kelyapti. Ve bu joyda, mana mana shu joyda tafsir ulamalarının, mantık ulamalarının, hadis ulamalarının davraga tushib bunu tushuntirishlariga ehtiyoj tug'iladi. Bizga hadis kerak emas deb. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Hadis kerak emas, Qur'ondan tushunamiz deganlar mana shu oyat tushuntirib berisha olmaydi. Hurrimat alaykum ummahatukum. Onanglar sizlarga harom qilindi. Nima degani? O besunnatlar aytinglarchi, nima degani? Hurrimat alaykum ummahatukum. Aytinglarchi o'zingizlardan. Qana qilib onamiz bizga harom bo'ladi? Desa tafsir aytadiki bunu nikohlari harom bo'ldi deydi. Onalar farzandlariga nikohi harom bo'ldi. Oyatni o'zidan o'qisangiz hurrimat alaykum ummahatukum bo'ldi. Onanglar onalaringlar sizlarga harom qilindi deydi. Mana shu oyatning ifodasi haromni ifoda qilib turibdi. Ya'ni nikohini, onalarning nikohini, qizlarning nikohini, qizlar o'zining otasiga nikohlanishini, boshqa shu 14 ta ayollarni sanalgan bular haromligi aytilgan. Shahzodbek Komilov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Koreyaga o'qish uchun yoki ishlash uchun kelgan odam musofir bo'ladimi? Unday bo'lsa namozni to'liq o'qiydimi? Musofirning hukmi qanday bo'ladi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Musofir haqida ko'p savollar bo'ldi. Ularni ko'piga javob berganmiz. Musofir odam o'zining yashab turgan yurtidan safar masofasiga safar qilsa musofir bo'ladi. Borgan joyida 15 kundan ortiq turishligi aniq bo'lsa, u muqim bo'ladi, o'tdi. Borgan joyida. Va o'sha joyda butun o'qiydi namozlarini. Agar 15 kundan ortiq turishlikka ishonchi bo'lmasa, 3 kunda ketib qolaman, 4 kunda ketib qolaman desa, yoki ixtiyor o'zida bo'lmasa, masalan, harbiyda xizmat qilayotganlar, ixtiyor o'zida bo'lmaydi. Armiyada xizmat qiladi, komandir uni qayerga jo'natsa ketadi. Ularda ixtiyor bo'lmaydi. Ular niyat qila olmaydi iqomatni, ya'ni. Nima qiladi? Ular qasr o'qiydi. Shu Koreyadan bizga salom berishyapti birodarlarimiz, Ravshan Siddiqov degan. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Hamma yaqin birodarlarga salom aytinglar. Koreyani Koreyada xizmat qilayotgan, o'qiyotgan hammalarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz, yaxshi insonlar. Bizi hem dua kılıyorlar. Bulağını başlanış ha bu. Bulağını başlanışı ki kippiz. Bizi üyümüzü bulağı 1 kilometre, 2 kilometre tepeden başlanırken bana. Biz hem bilerdik sizler gibi kursateydik. Bana şu bu akfil yapken cay yukarıdaki hanedandan başlanırdı. Tuttu bir işte bulağı bulan. Başlanıp bir yağı devam ederken. Ketdik mi? Xo'p. Komuljon Abdulloh degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Domla bir toifalar Qur'onni boshqa tillarga tarjima qilish kerak emas. Buning oqibatida ma'nolar buziladi deyshyapti. Lekin bilamiz, aksar ulamolar Qur'onni turfa tillarga tarjima qilishgan. Umuman Qur'onning tarjimasi qanchalik foydali yoki aksi debdilar. Buni ulumul Qur'on fanida biroz tegib o'tganmiz bu mavzuga. Qur'onning o'zini tarjima qilib bo'lmaydi. Ya'ni qanaqa ma'noda? Qur'on bo'lmaydi tarjima qilingandan keyin. Lekin tarjima qilish mumkin emas degan ifoda kelib chiqmaydi. Qur'oni Karim tafsir qilinadi. Tafsir hali aytganimdek hurrimat alaykum ummahatukumni tarjima qilsangiz sizlarga onalaringiz harom bo'ldi degan ma'noni beradi. Onalaringiz sizlarga
harom bo'ldi degan. Tafsirni o'qimasangiz, ona nimas harom bo'ldi deb tushunasiz. Nikohi harom bo'ldi. Tafsir nikohni aytadi haromligini. Endi tarjima to'g'risida biz oltin silsila akademik tarjimani birinchi oltin silsilaning birinchi jildida tarjimaga oid juda katta ilmiy maqola berilgan. Shuni o'qishni tavsiya qilaman. Tarjimalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida bo'lgan. Qur'on arab tilida nozil bo'lgan va bundan keyin to qiyomatgacha keladigan turli tillarda gaplashadigan barcha millatlar uchun nozil bo'lgan. Shunday ekan, barcha millatlarning tiliga tarjima qilinishi, tafsir qilinishi, o'sha tilda yetkazib berilishi bu ehtiyoj, bu zarurat hisoblanadi. Ummat Qur'onini tushunishi uchun hamma arab tilini o'rganishi vojib bo'lmaydi. Vojib deganda Qur'onni hammasini tafsirigacha o'rganishlikda ulamolarning zimmasiga tushadi. Vojib bo'lganda ham vojib kifoya. Ma'lum bir ulamolar shuni o'zining millatiga, tiliga tarjima qilib beradi. O'sha millat uni o'qib diniga amal qiladi. Mana shu ma'noda tarjimalar bor. Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu ga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ibroniy tilini o'rganishlikni, Suryoniy tilini o'rganishlikni buyurganlar. Chunki yahudiylardan xat kelsa, tarjimon yo'q. Shunda aytadilarki, "Men 18 kunda Suryoniy tilini o'rgandim" deydilar. 18 kun o'tirganlar, til o'rganganlar. Va alaykum assalom. Yahudiylardan yoki elchilardan bizga xat kelsa, o'qib Rasulullohga tarjima qilib berardim. O'zlari xat yozsalar, men tarjima qilib ularga jo'natardim deganlar. Mana shu tarjimalarning boshlanishi. Boshqa millatlar bilan aloqalarga kirishish, suhbatlashish ma'nolari tarjimaning ehtiyojiga to'g'ri keladi. Qur'oni Karimni tarjima qilib yuborish to'g'ri emas degan gap biroz sal boshqacharoq tarzda aytilsa to'g'ri bo'ladi. Ya'ni Qur'oni Karimning tarjimasiga ergashish to'g'ri emas. Qur'oni Karimning tarjima deb, ya'ni Qur'oni Karimning ma'nolarini tarjima qilib qo'ygan kitobni olib, Qur'onda shunaqa deyilgan ekan deb ketish to'g'ri emas. Balki qilingan tarjimalarning asl tafsirini, sababi nuzulini, ahkom mutashobihini, uning om va xosini, qayt yoki mutlaqligini ulamolardan so'rab, o'sha orqali amal qilinadi. Tarjimani o'zini olib, Qur'on mana mana shu Qur'on deb ketish to'g'ri emas. Turkiyada mealchilar nomi bilan mashhur ular. Meal deydi ma'nochilar. Ma'noni o'zini olib, mana mana shu Qur'on deyishadi. Hech qanaqa ma'no Qur'on emas. Ma'no Qur'oni Karimni o'qib, o'zining saviyasida tarjima qilgan odamning tushunchasi. Qur'onning o'zi emas. Qur'onning o'zi arabcha. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun deydi Alloh taolo. Biz Qur'onni ya'ni Qur'onni arabiy shaklda nozil qildik. Arabiyyan la'allakum ta'qilun deydi. Aql ishlatmaysizlarmi deydi. Qur'on arabiy, sof arab lahjasida nozil bo'lgan. Arabchini, arabchadagi ifodalarni tarjima qilganingizda ko'p narsa yo'qoladi. Qur'on Qur'onligi arabiy holda bo'ladi. Demak, bu yerda Komiljon birodarimiz savol bergan ishora qilgan narsada nima xatarli ekan? Qur'onni tarjimasini Qur'on deyish xatarli. Qur'onning tarjimasi Qur'on emas. Qur'onning tarjimasi o'sha tarjima qilgan odamning Qur'onga bo'lgan ilmiy fikri, ya'ni ilmiy doirasidagi saviyasi bo'ldi. Lekin Qur'oni Karim bu arabiy Qur'on. Nimasi xatarli? O'sha ma'noga ergashib, Qur'onning tarjimasiga, ya'ni Qur'on ma'nolarining tarjimasiga ergashib, mana shu Qur'on deb ketish xatarli. Bizda ham bir jamoat chiqqan edi avvalroq. Qaysidir o'lkalarda chiqdi. Ular o'sha Alovuddin Mansur Hafizahullohning tarjimalarini, ma'no tarjimalarini olib, mana shu Qur'on, shunga ergashamiz, bizga sunnat kerak emas degan kichik doirada o'zlarini ziyoli degan ba'zi odamlar chiqqan. O'sha odamlar bir ko'zga ko'rindi bizda va ularni bu ishlari yurmaydi, yurmaydi ham. Chunki botil tushuncha, Qur'onning ma'nolarini o'zi Qur'on emas. Xo'p, Bekzod Saidbekov degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin oğulları İbrahim farzandları hakkında da malumat verseniz dediler. İbrahim degen Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın farzandları bugün. Meşhur rivayetke göre 2 yaşlarda vefat topkeller. 2 yaş bugünler vefat topkeller dedi. İbrahim vefat topkende müşrikler huve abtar deyişken. Peygamber aleyhissalam'ın nesli kırıldı, orkası kesildi. Buldu bunun davamçısı yok indi deyip fitne fasat kılışken. Fitne fasatçılar daim boladı. Karın. Peygamber deyik zatını nesabı kırıldı, kıladigen iş tohtadı indi, davamçısı yok deyip maskara kılışken. İbrahim vefat topkende. Şimdi Allah subhanahu ta'ala Kevser suresini nazil kıyken. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnne a'taynakel kevser fasalli li rabbika vanhar inne şani'ake huvel abtar. Albatta sizge biz Kevser'ni ata kıldık. Kevser bitti manası cennet bulaklardan bir bulak. İkinci manası hemme yakşilikler. En köp yakşiliklerini sizge ata kıldık. Fasalli li rabbika vanhar. Rabbinizge namaz okuyun ve kurbanlık kılın. İnne şani'ake huvel abtar. Siz hakkınızda şunaqa gap tarqatayotgan fasodchilarning o'zining orqasi kesik. Shu gap tarqatgan As ibn Vayil dedi vallohu alam. Ortadan birorta farzand qolmadi shuni. Farzandlari ko'p edi. Moli dunyosi ko'p edi. Alloh subhanahu taolo o'shaning zotini qirdi. Undan nasab qolmagan. O'sha shu gap tarqatgan odamdan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning ilmda, iymonda nasablari 2 milliardga yaqin hozir tirik. Qiyomatga qadar bu ummat doim g'alaba qilib boradi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning ishlarini davom ettiradigan merosxo'rlar doim bo'ladi. Ey payg'ambarning merosxo'rlariga til uzatayotganlar, zoting qirilib ketishligidan xavotir qil. Bu yo'l, bu yo'l g'alaba qiladigan yo'l. Kim bu yo'lni oqibatini, Kavsar oqibatini abtar oqibati kesik desa, Alloh subhanahu va taolo ularning zotini qiradi. Shundan ehtiyot bo'lish kerak. Ibrohim vafot topgan paytida payg'ambar alayhissalom qo'llariga olib, qo'llarida jon bergan. Ey Ibrohim, sandan ayrilyapmiz. Ko'zlar yoshlanadi, qalb mahzun bo'ladi va biz Rabbimizni isyoniga gap gapirmaymiz. Ey Ibrohim, sendan ayrilayotganimiz uchun biz mahzunmiz deydilar, ko'zlariga yosh oladilar. Shu sahobalar hayron bo'lishadi. Siza payg'ambara nimaga yig'layapsiz musibatga deganda ko'z yig'laydi deganlar. Qalb mahzun bo'ladi, lekin Robbim g'azab qiladigan gapni bu til gapirmaydi deydilar. Inson haqiqiy inson bo'lganlar payg'ambar alayhissalom. Insoniy munosabat qilganlar. Inson ekanliklari doim ko'rinib turgan odamlarning ko'z o'ngida. Bitta ochiq Allohning fazli vahiy bo'lgan. O'sha vahiyga muvofiq insonning hidoyatiga sabab ilmni olib kelganlar. Shu qisqaroq gapimiz shu. Biz uyimizga bu tomondan aylanib keldik va orqa tomondagi suvlarimiz endi. Xullas, juda ko'p maqtavordim qishlog'imizni. Yaxshilik savol-javoblarni to'xtatamiz. Shom bo'lib qolyapti bizda. Mehmonlarimni ham biroz e'tibor qo'ydim, xafa bo'lishmasin. Xo'p, oxirgi savolni o'qib qo'yaylik. Xo'p, Abdurrahmon Abdullayev degan birodarimiz aytibdilar. Nima deyaptilar? Ustoz Rasululloh salom berdilar. Assalomu alaykum. Ustoz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ota-onalari iymonda ketgan deyilgan gaplar bor. Shu to'g'rimi debdilar? Ulamolarimiz barcha matn dalillarini keltirib, Qur'on oyatlari bilan hadis shariflarning hammasini jamlashganida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ota-onalari ahli fitrat bo'lganligiga qarorga kelishgan. Aksar ulamolar, ba'zi zohiriylar u zotlarini ahli kufr bo'lgan deyishadi, chunki Buxoriyda, Muslimda hadis bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam
onamning qabrini ziyorat qilishlikka izn so'radim. Alloh qabrini ziyorat qilishlikka izn berdi. Istig'for aytishga izn so'radim. Alloh istig'for aytishimga izn bermadi degan hadis. Imom Navaviy shuni keltirib, onalarini kufrda ekanligini aytganlar. Lekin bu Shofiiy mazhabining usuliga ko'ra chiqqan. Hanafiylarda bir kishining kufriga sobit bo'lishligi uchun kofirligiga aniq dalil keltirish uchun dalil mutawatir bo'lish kerak. Oyatda Alloh taolo nima deydi? وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا deydi. Biz payg'ambar yubormasdan turib ularni azoblamaymiz deydi. Bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga vahiy kelmasdan oldin va payg'ambarimizdan oldingi payg'ambar yetib kelmasdan vafot topgan ummatga aytilyapti. Ahli fitrat. Otalari ham, onalari ham ahli fitrat bo'lishgan. Ular payg'ambar risolatiga xabardor bo'lishmagan. Shuning uchun ularni Alloh taolo oyati karimada payg'ambar jo'natmasdan azoblamayman deyapti. Ahli fitrat bo'lishadi ular. Fitrat ahliga qiladigan muomala qilinadi. Imom Buxoriyda bir odam kelib, "Meni otam qayerda?" deganda jahannamda deganlar. Yig'lab ketganda chaqirib aytganlarki, "Inna abaka va abi, inna abi va abak finnar" deganlar. "Seni otang ham, meni otam ham jahannamda" deganlar. Bu Buxoriyda rivoyat. Bu hadisga nima deysiz desa, bu hadisdagi inna abidan murod inna abi Abu Tolib. Meni tarbiyachim, meni tarbiya qilgan amakim Abu Tolib jahannamda, seni dadang ham jahannamda deganlar. Bu hadisdan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlarining otalarini aytmaganlar deydi ulamolarimiz. Chunki Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Ibrohim alayhissalotu vassalomning zurriyotlari haqida zikr qilganda ular ichida Lut alayhissalomni ham zikr qiladi. Vaholanki Lut alayhissalom Ibrohim alayhissalotu vassalomning jiyanlari, Lutning amakisi bo'ladi Ibrohim alayhissalom. Qur'onda amakini otasi o'rnida zikr qilyapti Alloh taolo. Bunaqa oyatdan olishib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ota-onalari ahli fitrat bo'lganligi kuchli gap deyishadi. Xo'p, azizlarimiz, shu oxirgi savol edi. Biz masjidimizga kelyapmiz endi. Yana bir ikki kun shotlarda bo'lamiz. Bemalol bo'lgan odamlar shaharda biroz ishdan, tashvishdan charchaganlar. Kelinglar, mehmon qilamiz. Aytgancha futbol komanda ham bo'lsa kelinglar, futbol o'ynaymiz. Bugun dushanba kunimiz. İnşallah. Kelishilarni aytib qo'ysanglar, chiroyli stadiondan ham jonli efir qilamiz Alloh xolasa. Alloh subhanahu taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Biroz yengilroq suhbat. Haq taolo barchalarimizni o'zining roziligiga musharraf qilsin. Ajratgan vaqtingizlarga Alloh taolo barakotlar bersin. İnşallah kelasi suhbatlarda yana sog'-omon ko'rishib iymonlashligimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Subhanaka Allohumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruk wa natubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum wa rahmatullohi wa barakatuh.